Xudo, mana olib keldik. Keyingi zakazimiz ham 28 mingga. Ketdik, keyingi zakazga boramiz. Mana shu mahallaning ichiga keldik. Hozir keyingi zakazni kutyapmiz. Keyingi zakaz tusharmikan? Faqat oqargan zonadan beradi zakaz. Oppoq hamda. 122 ta qoldi, 126 ta edi. 4 ta zakaz qildik. 4 ta zakaz 125 ming. Kutamiz qolgan zakazni, qani. Zakaz tushsa yana video qilaman. Mana va nihoyat 5 ming bilan berdi. Chilonzorga ekan. 900 metr. Qani ketdik unda. Mana keyingi zakazimiz ham mana Chilonzor 19-kvartalga keldik. Mahallaning ichiga keldik. Mahalla mana bunaqa remontlab o'tgan ekan. Xullas 31 mingga olib keldik. Chilonzor 32 minut yurdik. Bosala qo'yingchi. Qani. Endi keyingi zakaz kutamiz. Qani, endi liniyaga chiqamiz. Yaxshi qizargan. 121 ta qoldi bonusimizga, xudo xolisa. Yana 121 tani qilib olsak, kim bo'ldi? Bonusni olamiz. Xo'p, mana 2,5 ming bilan tushdi. Chilonzor o'ziga ekan. Mana hozirgi zakazimizni ham olib keldik. 10 ming so'm bo'ldi. 2 kilometr adashmasam. Saxovat klinikasiga keldik. Endi bu yoqdan sekin chiqib ketamiz. Yana bitta zakaz tushdi. Sergeliga ekan. 4,5 ming повышение, 1,4 kilometr. Qani ketdik unda. Boyaga zakaz atmay qo'ydi, endi orqasida 1,5 ming plus bilan berdi. Boramiz dalish. Atmay qilsa yana boraveramiz. Keyingi zakaz olaveramiz. Yana atmay qilsa yana olaveramiz. 700 metrdan berdi. Endi 700 metr jam borib, u klientni olib ketamiz endi. Bunisi endi atmay qilmasa kerak, atkaz qilmasa kerak endi. Boraveraylikchi. Bir gap bo'lar.